Chempionlar Ligasi oqshomi qahramoni Lamin Yamal bugun ilk bor studiyamiz mehmoni bo'ladi. Ingliz tilida gaplashamizmi yoki ispan tili qulayroqmi? Iloji bo'lsa, ispan tilida bo'la qolsin. Xo'sh, unda kim boshlaydi? Terry, ispan tilida gapiradigan biror gaping bormi? Salom Lamin. Bu Terry. Seni Barselonadagi 100-o'yining bilan tabriklayman. Aql bovar qilmaydi. 17 yoshda qanday qilib sen bunday o'yin ko'rsata olmoqdasan? Nima uchun senga bu shunchalik oson? Men doimo o'yinlardan rohatlanishga harakat qilaman. Mening sirim balki shundadir. Shuningdek, odamlar ham bizning o'yinimizdan rohatlanishayotganini ko'rish juda ham yoqimli. Biroq hali o'sishim kerak bo'lganini bilaman. Bu mavsumda Treble'ning imkoniyatini qanday baholaysan? Ha, men bunga ishonaman. Shuningdek, jamoamning o'yiniga ham ishonaman. Bugungi singari o'yinlar juda muhim va ular bizga buning imkoni borligiga ishora qiladi. Men hali ham tushuna olmayapman. Sen to'sinni nishonga olgan vaziyatingda bu Rafinyaga pasmidi yoki zarba? Yolg'on gapirmayman, bu Rafinyaga uzatma emasdi. Men bu vaziyatda chindan ham gol urmoqchi edim. Senga bir savol bermoqchiman. Sen bizning shoularni ham tomosha qilib borasanmi? Lamin, Mayka sendan bizning ko'rsatuvimizni kuzatib borasanmi deb so'ramoqda. Mazkur shouni. Ha, albatta. Imkon tug'ilsa albatta ko'rib boraman. Lamin, men La Ligada El Clasico'ga bormoqchiman. Terry bu mavsumdagi yana bir Clasico'ga bormoqchiligini aytdi. Seni libosingni olsam maylimi? Ha, faqat sen o'rniga o'zingni futbolkangni berasan, maylimi? Roziman. Faqat sen Barsani formasini xohlaysanmi yoki Arsenalnikini? Barsa, Arsenal, menga farqi yo'q. Xohlaganingni beraver. Men ham borsam maylimi? Maykani El Clasico'ga taklif qilasanmi? Albatta, albatta. Meni bolakayim, ajoyib. Jamie, sen ham ispan tilida biror narsa gapirib ko'rasanmi? Qayerda yozilgan edi? Rahmat. Bizning shoumizdagilardan kim senga ko'proq yoqadi? Anri, albatta. Ha, men ko'proq uni tinglayman. Oxirgi aytmoqchi bo'lgan gapim. Sen o'yinlaringni tomosha qilishdan rohatlanyapman. Nafaqat sen ko'rsatayotgan o'yin, balki maydonda qanday o'ylayotganingdan ham. Bu yoshda bunga aql bovar qilmaydi. Men senga qoyil qolyapman. Sendan yana bir narsani so'ramoqchi edim. Menga sening soch turmaging juda ham yoqdi. Ha, bu uslub menga juda ham yoqdi. Agar Barsa finalgacha yetib borsa, sochingni sariqqa bo'yaysanmi? Yo'q, albatta yo'q. Okey, agar sen finalda g'alaba qozonsang, men sochimni oq rangga bo'yayman. Lekin sen o'yindan keyin men bilan suhbatlashishing kerak bo'ladi va futbolkangni ham sovg'a qilasan. Lamin, men ham buni jon deb qilgan bo'lardim, ammo sochlarim yo'q. Terry ham sochini bo'yamoqchi ekan. Bu shunchaki hazil, albatta, hazil. Lamin, sendan juda ham minnatdormiz. Biz bilan suhbatlashganingdan xursandmiz. Sen men bu yoshda ko'rgan eng zo'r o'yinchisan. Messi davridan beri eng zo'risan. Faqat iltimos, shunday davom et. Bunga aql bovar qilmaydi. Katta rahmat.